Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, mana sizlarga 28 olib qo'yganmiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Motorlarning ovozini eshitib turibsizlar. Korobkalarda shumi yo'q. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Orqasini ko'rsatib o'tib ketaman. Hech qayerda shumi yo'q traktorimizning. Dokumentlari bor, sori nomerda, mana ko'rishlaringiz mumkin. Xo'sh, buni narxiga keladigan bo'lsak, pastga nomer qoldiraman, bemalol aloqaga chiqib so'rashlaringiz mumkin. Ko'rishlaringiz mumkin. Balonlari yaxshi sostenada turibdi. Mana. Mumkin. Hech qayerda shumi yo'q. Bemalol aloqaga chiqasizlar. O'zbekiston bilan dostavka xizmatimiz ham bor. Xo'sh, buni narxi qisqacha aytib o'tib ketaman akalar. Buni narxini 11,5 million deyapmiz, kami bor, kelishamiz. Mana manzil Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumanining o'zidan. Orqasidan ko'rsatib o'tib ketaman.